Assalomu alaykum, muhtaram obunachilar. Biz hozir ikki комнатный kvartira bor shaharning центр ida, yine Xorazm Palace bunda. Yani yap bo'yi. Bunda setni ti. Bu yerni hamma biladi. Siz setni tiyinden şundan girip barasa, gireverasizlar. Urgench Gatsitsa'ya yakın. Bir yandan ham yo'limiz bor. Ikki комнатный kvartira, 4 etaj. Oxirigacha kuzataverasizlar. Muhtaram obunachilar, yine orientirni kuzatib beraman. To'g'rimizda Xorazm Palace, o'ng taraf Setni tiyi bo'ladi. Yap bo'yidan keladi. Hozir ben balkon tarafdan ko'rsatib turibman. Yine hozir kvartirani ichiga girib kvartirani tanishamiz. Yine kvartiramizda zali. Ko'rib turibsizlar, tayyor joy, remontdan chiqib turibdi. Oboydan chiqqan, yine bu yerda televizor ko'rish mumkin. Yine ko'rib turibsizlar, hozir balkon tarafdan ko'rsatdim, yine balkonni ko'rinishi. Registrlar qo'yilgan. Bu yerimizdan bir xona. Yine hamma yer tayyor, registrlar ham toza. Registrdan qo'yilgan. Pol laminat. Yine bu yer ham aynalar plastik va akva. Kuxnyada yine gaz plitalar ham toza gaz plita. Самое главное, котел zamonaviy котел, o'zi yonib o'zi o'chadi. Yine gaz plitalar, gaz счетчик, issiq sovuq suv, kanalizatsiya, hamma narsa kafellar, fartuklari qo'yib turibdi. Yani дымоход. Yine bu yan tarafda санузел i bor. Санузел top toza yine hamma narsasi. Умывальник, vanna, yine Ariston. Unitazlar ham ajoyib. Yine podez tarafidan ko'rsatib beraman, eshiklarni ko'rsataman. Eshigi demir eshik, yani ajoyib. Bir podezdda 4 eshik bo'ladi ekan. Muhtaram obunachilar, mulk egasi nomerini qo'yaman, bemalol telefon qilib kelishaverasizlar. Agar kimda kim joy olaman sotaman desa, murojaat qilsangizlar, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi rolikda ko'rishguncha xayr. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.